Hayırlı gün barımızda da. Hürmetli Prezidium, bugünkü kengashmada qatnaşuvchilar. Bugün bizning Boysar madaniyat yurtida rayon Etiler Совetining kengaytirilgan o'tirishiga ham ilk o'tirishda Tataristonning bosh qozisi Jalil Hazratlar qatnashar. Ham xo'jalik yetakchilari, avul boshliqlari, maktab direktorlari, ham ularning tarbiya ishlari bo'yicha o'rinbosarlari, ham har maktabdan Etiler Совeti reislari. Oilani nig'ituv, bolalar tarbiyalash yo'nalishida davlat ham sanoat uyushmalari, ijtimoiy uyushmalar bilan beylanishda o'ngishligina ishlab ketdi. Ham shu maydon bizning Oqtanish rayonida da. Etiler Совeti maktab ham oila orasidagi xizmatdashlikning eng qiziqli ham perspektivali formalarining birisi deb aytasi keladi. Shu maydon bir necha son bilan sizni tanishtirib ketam. Shundan da Etiler Совetining kerakligi ham uning ahamiyati mana shu sonlarda bizning shog'ilada endi. 20-21 o'quv yilida rayon maktablarida barisi 3352 o'quvchi bilim ham tarbiya oladi. Ham rayonning sotsial pasportini ko'rsak, shu 3352 bola orasida oz kirimli oilada 235 bola tarbiyalanadi. Emin bo'lmagan oila 85 ham, ularda 184 bola tarbiyalanadi. To'g'ri bo'lmagan oilalar soni 397 bola. Invalid bolalar soni 78. Ham endi Sop oilasida 14 bola tarbiyalanadi. Shu sonlardan chiqib bizning endi haligi kontingent bola bilan ishlarga ularni ko'mak maktab turmushini tortirga mana shu etilarning yordami bek kerak. Shulay bilan so'nggi orada bizning endi psixologlar maktablarda bo'lalar. Ham endi shunday bir necha faktligina bunda o'tiruvchilarga sizga yetkazim keladi. Bolalar bilan oralashamiz. Ham shu oralashuv vaqtida endi bizning etiyanlar tomonidan bolalarimizga e'tibor yetmaganida sezilar kebek tuyuladi. Masalan, bir maktabda biz birinchi sinf o'quvchilari bilan oralashdik. Ham shunda bir bola aytdi: "Men o'zgashdi, ko'p etib o'qishga ishlayapman. Ham o'zimning bolalarim bo'lgach, vaqt topib zooparkka olib borishaqman." Bu birinchi sinf o'quvchisining fikri. Ikkinchisi aytdi: "Biz oilada Olsu, Ramil, Oliya, Mansur ham men yashaymiz. Surashtiramiz, Oliya kim? Oliya Olsuning qizi. Mansur kim? Mansur Ramilning o'g'li." Surashib turg'achdan Olsu bilan Ramilning ati bilan ani bo'luvi ochiqlana. Bu bola, mana ko'rasiz endi oilada 3 bola bo'lib, bu bola chetda qoladi. Shundan da endi zooparkka olib borishga xayollangan bolaning da ati anisini ochiqlay boshlagachdan ular bek yaxshi oilada yashaylar. Ati da, ani da bek yaxshi o'qisha ishlaylar, ikkisi de ipida. Ko'ramiz endi mana bugungi kun vaziyatida ish bilan mashg'ul bo'lib, bir chaqda endi o'zimizning bolalarga e'tiborimiz yetib bitmay. Ham endi o'zlarining anilari bo'lmagan anilar bilan yashovchi endi 172 bola da bor bizning. Mana shu maqsaddan endi biz Etiler Совetining ishchanligini tog'inda bir bosqichga ko'tarib, uni ishlarini jonlantirib bitirgan degan maqsad bilan bugun jiyildik. Etiler Совetining burchlari bo'lib, bolalarni tarbiyalashga qo'g'ilishli masalalarni koordinatsiyalab turadi. Maktabga harbiy patriotik, turistlik, tug'an yoqni o'rganu, madaniy massa ko'lam, fizkultura salomatlantiruv yo'nalishlarida bolalar bilan tarbiya ishini uyushtiruvda yordam ko'rsatuv ham maktab o'z idorasini o'stirib turadi. Etiler Совeti ishchanligida narsalar kiradi. Sinf yetakchilarini salomat yashash ravishini formulashtiruv ham teskari ko'rinishlarni profilaktika bo'yicha ish olib boruvda yordam etuv. O'quvchilarda shaxsning ixtiyoriy sifatlarini, qiyinlik,
гражданлык һәм патриотизм сыйфатларын формалаштыруга юнәлдерелгән чаралар оештыруда һәм үткәрүдә катнашу, гаилә белән эшчәнлекне, ял формаларын оештыру, укучыларны һәм ата-аналарны актив ялга, спорт, масса күләм мәдәни чараларга җәлеп итү тора. Мәктәп администрациясе тарафыннан оештырылучы профилактик рейд чараларында катнашу һәм әтиләр советы үз утырышларында үз компетенцияларына кертелгән мәсьәләләрне карау тора. Үз эшен әтиләр советы нигезләмә һәм үз планы нигезендә алып барырга һәм профилактика системасында башка структур бүлекчәләр белән тыгыз элемтәдә торырга тиеш. Бала хокуклары турында конвенцияга, мәктәптә профилактика эшен оештыру регламентлаучы норматив документларга таянып эш итә. Совет әгъзалары ата-аналар җыелышларында гаилә тәрбиясе буенча уңай тәҗрибәне пропагандалыйлар. Укучыларга һөнәри юнәлеш бирү буенча эш алып баралар һәм имин булмаган гаиләләр белән профилактик эш алып баралар. Гомум мәктәп рейдлары үткәрүдә туклану буенча ата-аналар контролендә катнаша. Шушы уңайдан әйтеп китәсе килә. Безнең быелгы уку елыннан районда ата-аналар советы актив эш башлап җибәрде һәм аның җитәкчесе булып Шейхразиева Лилия Фликс кызы билгеләнгән иде. Ул инде ата-аналар, һәр мәктәпнең ата-аналар комитеты рәисләрен җыйды һәм алар белән бердәм мәктәп җитәкчелеге белән, укытучылар белән бердәм эшчәнлек эш алып бара. Һәм инде аның беренче нәтиҗәләре дә күренә башлады. 21 елның беренче кварталының эшчәнлеге буенча Актаныш районының ата-аналар комитеты республикада беренче урынны яулады.